Assalomu alaykum aziz opa-singillarimiz. Mana biz Zubayrni uyiga tashrif buyurdik. Hozir sizlarga Zubayrni ko'rsataman. Ha, qayerga boramiz? Olib ketaymisiz? Olib ketaymisiz? Ko'chalarga olib chiqaymisiz? Hoy. O'ynagan boramiz, kelamiz. Ha, parklarga boraymisiz? Oy, jonim. Sizgacha Muhammad Amir Asmina salom deysiz sizga. Sizga o'xshagan o'rtoq bor. Oltoyli Muhammad Amir. Ha. Tanishtirib qo'yaman, birga o'ynab berasizlar, bo'ptimi? O, jonim. Kichkina farishtam. Yig'lamay oyisi, hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Alloh sizni yaxshi ko'rar ekan-da, shunaqa sinovlar berib sinayapti. To'g'rimi? Mən küçüləyim ha degen Zubayr oğlum. Vay, sel bolam. Nə? Farişta? Oy, nə qılışdım sizə? Oy, canım. Hal hamısı yaxşı boladı. Hamısı yaxşı boladı, balam. Siz düzəlirsiniz, çox hamısını nəsə qılamız ha. Sizi mehriban aka opalarınız kutub durubdu, qaçan pul yığamız, balam. Yaxşı bolasız, ha? O'g'il. O jonim. Bo'ldi bolam, dunyoni olib kelamiz oyoq ustigiga. Doktorlarni gaplashamiz. O jonim, siz kuchli bolasiz, to'g'rimi? Kuchli bolasiz, to'g'rimi? Sizdan pul aylansin bolam. Aziz o'rtoqlar, men siz Zubayr uchun xudo xolisi hammamiz harakat qilamiz. Inshaalloh Alloh shifo beradi bu bolachamizni. Bitta operatsiyalarni boshlaridan o'tkazibdi. Necha soatlik? 3.5 soatlik operatsiyani boshlaridan o'tkazibdi. Mana hozir tug'ilganlarida 7 oylik tug'ilganlari sababli ichovlari teshik tug'ilgan ekan. Hozir ichovlarni mana kesib tashqariga chiqarib qo'yishdi. Bolachamiz 5 oylikmi? 5 oylik bo'pti, lekin vis qo'shmayotgan ekanlar. 300 gram yana vis olishimiz kerak ekan operatsiya uchun, lekin sharoitli ko'tarmi yaxshi qarshi olishmayotgan ekan. Kasani ham olamiz. Operatsiyani ham qilamiz, o'g'lim. Chidab berasan ham bolam. Jonim, hammasi yaxshi bo'ladi, o'g'lim. Sizdan iltimos qilaman. Alloh ilohi mashu Zubayrga hammalarni ehson qilishga qodir qilib qo'ysin. Xudo xolisi, bizlarni o'zbek bolasi, o'zbek o'g'loni bo'ladi. Sizlar qo'shasizlar degan umiddaman. Hozir endi mana shu kesilgan joydan kesishadimi? Qornini. Yaxshi doktorlar bormi? Hozir endi shunaqa 3.5 soat operatsiya bo'ladimi? 4.5 soat. Ko'rdim. Oy, siz qilmay qo'y, hammasi yaxshi bo'ladi, biz bormiz yoningizda. Men mehribon muxlislarim bor, men mehribon aka-singillarim bor. Shunday tashab qo'ymaymiz Zubayr, bu bizani bolamiz endi. To'g'rimi Zubayr? Oy, Alloh rozi bo'lsin sizlarga. Oy, jonim, farishta, men tuzalaman, men kuchli, men deyapti Zubayr. Zubayr, o'qib kelaymi? Bibi pop kelin sizga. Oy, jonim, birga o'ynab beramiz hali. Oy, jonim. Birga Zubayr bilan videolar qilamiz hali. Zubayr. To'g'rimi? Yetib qo'y Zubayr. Oy, jonim, mana bola farishta. Kelmasdan. Ochib qo'ygan, mana shu yo'g'on joyda. Mashinaga o'tdi, demak.
yakan al verin İskender. Ne siz al verin? Şimdi yan kurtar annemizi. Mama, ben zannet çöyler. Her şeyin sağlığı. Gece alıştırıyordum onu. Ana uç uçuşu başladı. Bunu tez rahat edip sakınç gereken, uç kuşun kene ki ortalığı. Yaxshining sallam anasi bayar bola chamiz. Ilohim katta bola bo'lsin, to'ylarida o'zim yugurib-yugurib xizmat qilib beraman azizlar. Aytib qo'y o'g'lim. Rahmat sizlarga.